Ofisimizga adashib abobil qush kirib qoldi. Bu qush haqida, manimcha, hayotingizda bir marta bo'lsa ham eshitgansiz. Ha, bu o'sha Qur'oni Karimni Fil surasida abobilga bog'liq qissada keltirilgan qushdir. Ya'ni Ka'bani buzishga kelayotgan Abraha qo'shinini tepadan kichkina toshchalar tashlab ilma teshik qilib tashlagan mana shu qush turi bo'ladi, adashmasam. Unga suv berib ko'rdik, ichdi, lekin non ushoqlarini yemadi. Nimadandir shokda qotib qolgan edi va kim uni qo'liga olsa, mahkam yopishib olib tushishni ham xohlamadi. Ma'lumotlarga qaraganda, xaritadagi mana shu belgilangan joylarda bu qushni uchratish mumkin ekan, lekin O'zbekistonda borligini, to'g'risi, endi bildim. Aslini olib qaraydigan bo'lsak, abobil degan so'zni ma'nosi arab tilidan olinganda to'da degan ma'noni bildiradi va ushbu qushni nomi esa ruschasiga aytganda черный стриж, o'zbekchasiga qora uzun qanot ekan. Manimcha, internetda tarqalgan Makkadagi ziyoratchilarni boshiga ham qo'nib mana shu qushni endi eslagan bo'lsangiz kerak a. Xullas, qush bir soatdan ko'p vaqt davomida xonamni oynasini oldida turdi. Qimirlagani ham yo'q, lekin eng qizig'i, keyin tashqarida qaldirg'och va boshqa qushlar sayraganidan keyin tipirchilab qoldi va oynadan otilib chiqib ketdi. Eng zo'r joyi shundaki, oynadan otilib chiqishi bilan ikkinchi sherigi yoniga yetib kelib, birgalikda antiqa parvozlarni amalga oshirishdi. Demak, bu adashib qolgan qushni sherigi uni izlab kelgan. Ular bir-birini topgandan keyin va nihoyat shom vaqtida uchib ketishdi. Shunaqa gaplar. Siz ham O'zbekiston hududida mana shu qushni ko'rganmisiz? U haqida yana qanaqa qiziqarli faktlarni bilasiz? Izohlarda yozib qoldiring.